Yalla. Tohir ko'chaga chiqadimi? Fallan dastilaringdan tinchlik bormi? Tohir. Ha oyi, qara dugonalaring chaqiryapti. Uyaltirmadingiz. Po. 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 Beriki. Beriki. Umi sen chiqding. Pembe bo'lsa doim tayyor tur. Tohir, men charchadim. Davay, men ushiyman, sen o'ynaysan. Nima men qiz bolamanmi? O'ynamayman. Oyim aytganlar uyat bo'ladi. Tohir, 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 Tohir. Tohir g'irrom o'ynayapti. G'irrom o'ynayotgani yo'q, yaxshi o'ynayapti-yu. Uf, zerikib ketdik. Bekinmachoq o'ynaylik. Davay. Yuzga sanayman. Bo'pti, ketdik qizlar, yashna. Orqamda turmalaring. 1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 10 1 2 3 4 5 10. Olmani kiraman, qoch. Hey, Tohir poylayapti. Menga ham ketga beringlar, Ma. Zon zon ziki. Zon zon ziki. Qaranglar, g'irrom o'ynayapti Aziz. To'g'ri o'ynayapman. Mani qo'lim emas, bitib ketgan qo'lim. Umida. Umida dastlabdi. Tohir, uyga kir. Men oyim chaqiryapti, men ketdim, ketganmi be? Tohir o'ynamasa unda biz ham uyga kiramiz. Mayli, ketdi uyga, zerikarli bo'ladi Tohir. Manchicha oddiy. Bugun Mazivesta. Ort, ort tezroq. Ey, o'tirg'iz, o'tirg'iz. Hozir. Men sizni yaxshi ko'raman. Eh, essiz essiz yoshliginglar bor-ku. Shunaqa ham o'yin o'ynaydimi? Bittang PUBG o'ynaysan, bittang Counter, bittang TikTokda video olasan. Biza yoshligimizda bor-ku, mahallada bolalar bilan ketka o'ynardik, bekinmachoq o'ynardik. Sanlarga o'xshab telefon o'ynamas edik. Ne aka qo'lingizda telefon bor ekan, u? Ey chipiriqcha, mani qo'limda telefon bo'lgani bilan sanga o'xshab o'yin o'ynayotganim yo'q. Binance platformasi orqali trade qilib pul topyapman, bekorchi bo'lmasdan. Ha, o'rtoq? 5 ga 5 Counter. Boraman, boraman. Boshqa bola olib qo'ymalar.